Hurmatli kelinlar, mabodo qaynotalar oshxonaga kirib, kelin xolodilnikda 7 ta pomidor bor edi, 6 ta bo'lib qopti desa. Yeb qo'ydim. Demayli, undan ko'ra adajonsiz 50 yilda ham yeb ko'rmagan, ranglari mana shunaqa yonib chiqadigan qo'rmalamonni kankillatib qivordim deyli. Qizib turgan yog'iga parit o'ralgan go'shtlarni solib bir-ikki aylantirib, tuz, paprika, koriandr, chesnok va seldir tayoqchalarini ham solib yaxshilab qovurasizlar. Ketidan 2 osh qoshiq soya solib, yarim piyola suv quyib 15 minutga dimlab qo'yasizlar. 15 minutdan keyin bitta to'ralgan piyozni solib 1-2 aylantirib, qizil ko'k bolgarskiy, o'sha bir dona pomidor va basay karamini qo'shib 3-4 marta aylantirib, seldir barglarini ham solib, qozonni shartta gazdan olasizlar. Alohida tavada tomatni yog'da yaxshilab qovurib, 2-3 ga bo'lingan xamirni solib quyib, qizartirib, tayyor sayimizga qo'shib bitta aralashtirsak, qarabsizki, jonon qovurmalamon tayyor. Bunaqangi mazali qovurmalamonni qaynotingizga qaynonangizni qaynonasi ham qilib bermagan bo'lsa kerak. Saylari ezilib ketmasdan, ranglari sochli bo'lgan qovurmalamonni qaynotangiz yaxshi ko'rib yeganini futbolkalarini dog'idan bilib olsangiz bo'ladi. Ichki xotirjamlik saqlagan holda Bavi super очистительga qaynoq suv qo'shib bitta yuvib olsangiz, yog'li dog'lardan asar ham qolmaydi. Chunki Bavi Germaniya mahsuloti, korzinkadan topasiz.